Kelayotgan hafta UFC'de dahşetli cengler. Alexander Volkanovski, Brian Ortega'ga karşı. Valentina Shevchenko, Lauren karşı. Ve elbette sizlerge yokadgan ceng cüftlikleri. Şovşuli Nick Diaz 26 sentyabr künge UFC 266 turniride Robbie Lawler bilen kül sünaşadı. Üşbu acayip ceng keçestegi cenglerden yakşigine daromat işlep alış vakti keldi. Komentariyadagi musbet silkas orkali ötü bruhattan ötin ve öz cengçingiz galibasından katta pul işlep olin. Vodi TV abunaşları üçün yakşigine bonuslar mavcud. Assalomu alaykum, Vodiy TV kanalining MMA sportiga befarq bo'lmagan ashaddiy muxlislari. Bugungi roligimizda sizlar bilan UFC olamida yuz berayotgan shov-shuvli va bir-biridan qiziqarli ma'lumotlarni yetkazamiz. Rolikni boshlashdan avval sizlarni bugungi yangiliklarimizning anonslari bilan tanishtirib o'tsam. Demak, rossiyalik MMA'chi Tony Fergusonga qarshi jang qilmoqchi. Nursulton Ro'ziboyev pichoqbozlarni keskin tanqid qildi. Aleksandr Emelyanenko Xabib Nurmagomedov bilan jang uchun shartini aytdi. Va roligimizning asosiy mavzulardan biri hamyurtimiz yuqori darajadagi jangchi Mahmud Murodovning keyingi raqibi kim bo'lishi mumkin? Keyingi raqib qanchalik kuchli jangchi bo'lishi mumkin? Shular haqida suhbatlashamiz. Shu va boshqa qiziqarli xabarlarni bugungi roligimizda bilib olasiz. Qani unda akalar, roligimizni boshladik. Bo'ldi tushunarli aka, kechki soat 7 da akasingiz yozdim, yetkazib beramiz, telefoningizga qarab turasiz. Sog' savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza-toza gener kashlarimiz, protein, aminokislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampularimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yosh yiqili ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham urug'lik jihatdan aka, shamollash bo'lganligi asal pastlarimiz, farzandli bo'lmayotgan akalarimizga ham tribulslarimiz bor aka, hamda erkak va ayol maza qilib dam olish imkoniyatimiz mana bunday soft gellarimiz va soft spreylarimiz bor. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, mahsulotlardan zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Kelib chiqishi arman bo'lgan rossiyalik MMA'chi Arman Tsarukyan Tony Fergusonga qarshi jang qilishni istaydi. Tony Ferguson bilan jang qilishni istardim. Unda tajriba bor. U top 15 dagi yoshi eng katta sportchi. Men esa eng kichigiman. Yaxshi jang bo'ladi deb o'ylayman. Tony oxirgi 3 ta jangini yutqazdi, ammo u mashhur va hali ham xavfli. Rossiyada ko'pchilik Tony Fergusonni Xabibni mag'lub etadi deb hisoblaydi. Men esa bunday hisoblamayman. Ammo bunda intriga bor va men u bilan jang qilishni xohlayman, dedi Tsarukyan. Emelyanenkoning so'zlariga ko'ra, agar Nurmagomedov faoliyatini qayta boshlashga va u bilan jang qilishga qaror qilsa, u rad etmaydi. Habib qaytib kelib, men bilan jang qilmoqchi bo'lsa, men bundan bosh torta olmayman. Har qanday takliflarga tayyorman. Tarasovni ham men tanlamadim, u meni jangga chorladi. Menga farqi yo'q, deya Emelyanenkoning so'zlariga iqtibos keltiradi Всё про спорт sayti. Shu bilan birga Emelyanenko Nurmagomedov bilan jang reallikdan uzoq ekanligini tan oldi. Bu umuman mumkin emas. Habib bokschi emas, jangchi. Bundan tashqari Nurmagomedov hamma janglarda raqibini parterga yiqitib yengadi. Menimcha u stoykada nokaut bilan g'alaba qila olmaydi, deya qo'shimcha qildi Aleksandr. Do'stlar, fikringizcha bu to'qnashuvda kim g'alaba qozongan bo'lar edi? Buni izohlarda yozib qoldiring va biz esa davom etamiz. Xabaringiz bo'lsa kerak do'stlar, hamyurtimiz birinchi UFC jangchimiz Mahmud Murodov 29 avgust kuni dunyoning eng yirik promotionida o'zining navbatdagi jangini o'tkazgandi. Shu kuni yurtdoshimizga amerikalik Gerard Mershad raqiblik qilgandi. Ikkinchi raundda imkoniyatni boy berib qo'ygan Murodov hozirda O'zbekistonda keyingi jangiga tayyorgarlikni boshlab yuborgan. Sportchining so'zlariga ko'ra, bir kunda u kamida bir marotaba bo'lsa ham mashg'ulot o'tkazmoqda. Oldin xabar berganimizdek, Mahmud Murodov UFC tashkiloti bilan yangi shartnoma imzolagan. Endi shunday savol tug'iladi. Mahmud Murodovga tashkilot kimni raqib qilib beradi? Keling, hozir shuni ko'rib chiqsak. Mahmud Murodovning so'zlariga ko'ra, agar u Gerald Mershertni mag'lubiyatga uchratadigan bo'lsa, unda UFC tashkiloti unga top 15 ga kiradigan jangchini raqib qilib bergan bo'lardi. Ammo oxirgi jangida Murodov mag'lubiyatga uchragani uchun endi o'zidan yuqori reytingda turgan jangchilardan biriga qarshi jang olib borishi kerak. Katta ehtimollarga ko'ra bu Zack Cummings bo'lishi mumkin. Sababi Mahmud Murodov va Zack Cummingslarda bir xil ko'rsatkichlar. Ya'ni har ikkala jangchilarda 25 ta g'alaba va 7 ta mag'lubiyat. Reytingda ham ikkala jangchilar orasida uncha katta farq yo'q. Har ikkala jangchilar ham 29 avgustda jang o'tkazishgan
Va bundan xulosa qilish mumkinki, UFC har ikkala jangchilarga reytingda yuqorilashga imkoniyat beradi. Zakning ustun taraflari deb submissionlar bilan olingan g'alabalarini misol qilishimiz mumkin. Cummings oxirgi jangida Mahmud Murodovning sobiq raqibi Alessio Di Cricoga qarshi oktagonga ko'tarilgan va hakamlarning qaroriga ko'ra g'alabaga erishgan. Mahmud Murodov ham UFC'dagi birinchi jangini aynan Di Cricoga qarshi o'tkazgan va o'shanda hamyurtimiz ham hakamlarning qaroriga ko'ra g'alaba qozongan. Har ikkala jangchilar ham Trevor Smithga qarshi jang o'tkazib, g'alaba qozonishgan. Ko'p sohalarda o'xshash, lekin jang stili tubdan farq qiluvchi jangchilarni katta ehtimol bilan kanvasda shu yil oxiriga qadar ko'rishimiz mumkin. Sizlarchi do'stlar, hamyurtimiz Mahmud Murodovga kimni munosib raqib deb hisoblaysiz? Javoblaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Assalamu alaikum. Kalau tiap hari kalau ada.